Ассалауму алейкум, Султан бренд харидарлары! Мінекей, магазинімізге таза товарлар келіп жатыр. Бүгін джинсы шортикаларымыз келді. Міне, бұл ремень варианты и бұл резинка варианты карманы и бұл боковой карман варианты. Бұл джинсиіміз 32-ден 42-ге дейінгі размерде, яғни большемерка размер. А бұлар болса 38-ге дейін, 29-дан 38-ге дейін. Және бір товарларымыз, және триколарымыз келіп жатыр. Мінекей, бұл узкий вариант, материалдары зор, жұп жұқа. Бұның үш түрі бар: қара, серый һәм синий цветтері бар. Бұл узкий вариантларымыз 48-ден 54-ке дейінгі размерде. Ал және бір великан триколарымыз бар. Мінекей, размерлері 3-тен 6 XL-ға шейін размерлер бұлар. Магазинімізге келің, көрің.